Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barchalaringni kirib kelayotgan hayit ayyomlari bilan muborakbod etamiz, tabriklaymiz. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Pashshan bozorida syomkalarni boshladik. Syomkalar shundayki, Охотник kanali syomkani olamizu, nomini tashlaymiz. Bag'ini kesib, buyog'ini kesib, bunaqa qilinmaydi. Kamgina video olamiz, davomiy olamiz. Bittasiga успеть qilolmasak, kilolarini успеть qilolmasak, keyingi videolarimiz albatta davom ketma-ketligini ko'rib borishlaringni iltimos qilamiz. Mana bu molimizni обзор qiladigan bo'lsak, 525 kilo keldi. 60 mingdan toza, скидка si yo'q. Sotildi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hayitni yaxshi o'tkazinglar.